Opajonlarimiz, qaranglar, mana bularni расцветка larini, boshdan oyoq Swarovski toshi. Mana bularni qoralarini qaranglar, qorasida shundoq kiysanglar, yaltillab tovusga aylanib ketasizlar. Toshlari boshdan oyoq Swarovski tosh. Bu ustundagi расцветка ayni hozirgi faslga, hozirgi, yaqinroqdan ko'rsatib turgan operatorimiz, hozirgi mana to'y mavsumlari uchun narximi atiga 200 ming so'mdan, opalar, 200 ming so'mdan shunaqa asal ko'ylaklarni, toshli ko'ylaklarni qayerdan topasizlar? A, albatta, Dilnoza brenddan, opalar. 48 dan 60 gacha ustimdagi mana shunaqa yaraq yaraq qilib turadigan asal ko'ylaklarimizni 200 ming narxida ayni do'konlarimizdan topsanglar bo'ladi. Hammanglarni shaxsan o'zim kutib olaman. Shoshilinglar, kelinglar, ko'ringlar. Ko'rsatavering, maza qilib ko'rib olishsin, mana.